Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzu ko'zdagi o'zgarishlar haqida. Agar qovoqlaringiz tez-tez shishadigan bo'lsa, qalqonsimon bez faoliyatidagi muammolar yoki buyrak yetishmovchiligi alomati bo'lishi mumkin. Ko'z olmasi yallig'langan yoki qizargan bo'lsa, yoshlanib tursa, konyuktivdan darak beradi. Konyuktivit ko'z shilliq pardasining yallig'lanishi bo'lib, tezkor davoni talab etadi. Qovoqlarning tez-tez uchishi organizmga magniy moddasini yetishmovchiligini belgisidir. Yurak va asab kasalliklari yuzaga kelmasligi uchun organizmdagi bu yetishmovchilik o'rnini to'ldirish darkor. Buning uchun vitaminlar ichish bilan birga kundalik taomnomani magniyga boy mahsulotlar, dukkaklilar, yong'oq, bug'doyli non kabilar bilan to'ldirish zarur. Pastki qovoqlari osilib qolgan, kirtaygan ko'zlar ham sizni sergak torttirishi lozim. Charchagan yoki to'yib uxlamagan vaqtingizda shunday belgi paydo bo'lsa, achchiq qora choy damlab, ko'zlarga kompress qilish yetarli. Ammo yaxshilab hordiq chiqarganingizdan keyin ham kuzatilsa, bu allergiya yoki qon bosimi oshgani belgisi bo'lishi mumkin. Ko'zlar atrofidagi turli shakldagi sariq dog'lar qonda xolesterin va trigliserid yetishmovchiligidan darak beradi. Bunga faqatgina estetik muammo sifatida qarab, uni kosmetolog yordamida bartaraf etish yaramaydi. Yurak qon tomir xastaliklari yo'q ekaniga amin bo'lish lozim. Qon bosimi baland va qonda xolesterin miqdori yuqori bo'lganlarda ko'z gavhari atrofi ochiq